Birinci şartım. Qoshingni qirib tashlaysan. Birinci şartım. İkinci şartım. Sochingni kalga olib tashlaysan. Üçüncü şartım. Qo'lingga chichib betingga suv olib tashlaysan. O'ldirama, o'ldirama. TikTokda nafas olayotgani kelaversin. Aytinglar, shu nafas olayotgan kim bor? Kim? Sampo mı? Sampo. Hozir samponi ko'rasiz nima bo'lishini. Sampo nima debdi bolalar? Sampo seriyozni hazildan tashqari gruppada videosini ko'rdim. Sardorni podpischiklar. Podpischik degani mana shu menga podpiska bo'lib efirimni kuzatib o'tirgan odamlar har birini onasini paloncha qilaman deb onasidan so'kibdi. So'rab olamiz, deyman, so'rab olamiz. Uni qoshi yo'qlardan o'zini aytmanglar, menga nima edi? Oting qurisin. Kim edi? O'zing otashida olma uri lola. Qatat da alma uri lola. Gili lola. Gili lola. Oh, istat bile. Gel. Ol. Mana 40 qor yapma, yalanga yap mana. Tagi bilan, tagi bilan ketdi, tagi bilan o'rtasini ochib samuraylarga o'xshab. Davay. Bolalar, ba'zi TikTokga kirganimdan beri chachim o'smayapti o'zi, yalanga yap. Ol, ol davay, ketdi, ketdi, ol. Tagi bilan. Hazırlaşma, men bilan hazırlaşma. Sikama meni şeyligim kel, seni sikama. Seni sikama endi. Top. Sampo o'yin chaqir bor. Bor. Bor chaqir. O'ynaymiz. Razma-raz o'ynayman sen bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysan? Harromi. Harromi. Assalomu alaykum. Qalaysan? Какой жаланаяк, Harromi. Sardor? Alo, Sardor? Sardor. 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 Xurroma. Sardor. Endi qur. Mamuran jigana. Men sima yaptı ko'ryapsanmi yalan qayap. Senda qaladi men sima edi. Ye, bat, men Aziyan chempionimin dal hazir. Men Aziyan chempion oldim. Sampo men o'ynab Aziyan chempionligini men oldim. Ya novi chempion. Voy, voy. Miravoy hozir gangster, Miravoy gangster, Miravoy. Yalanga? Какой гангстер на? Какой гангстер? Жаланая гонна. Никто. Вы? Сардор? Сардор? Сен не деп айтып отсың? Сардор нау бар ғой, нау Сардор танисың ба? Ансар. Нау кеше менен зерлеп кешірім сұраған. Ansar, Akalini oturgan bola. Ansar, mine uçak uzun adinlik ide.